Namangan viloyatidagi ayrim ko'chalarga fuqarolar o'zi boshqarishi mumkin bo'lgan svetoforlar o'rnatildi. Qayd etilishicha, bu orqali piyodalar hamda haydovchilarning vaqti tejaladi. Shuningdek, tirbandliklarning oldi olinadi. Ayni kunlarda viloyatda harakatni tashkil etishdagi ayrim muammolarni bartaraf etish uchun yana bir qator loyihalar amalga oshirilyapti. Bu haqda dasturimizdan o'rin olgan navbatdagi lavhada batafsil so'z boradi. Joriy yilning 6 oyida Namangan viloyatida 386 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Ulardan 30% dan ziyodi aynan shahar hududiga to'g'ri kelmoqda. Bu kabi hodisalarning oldini olish maqsadida bir qator loyihalar amalga oshirildi. Xususan 2 manzilda aylanma harakatli yo'l o'rniga chorrahalar tashkil etilmoqda. Transport vositalari yo'lning to'r tomonidan harakatlanib kelayotgan vaqtida aylanma harakatga kirishga majbur bo'ladi. Yo'nalishdan qat'iy nazar. Aylanma harakatga kirgan barcha transport vositalari soni ko'pligi sababli bu yerda tirbandlik hosil bo'ladi. Endilikda chorrahalar va u yerlarga o'rnatilgan svetoforlar orqali harakatlar nazorat qilinsa, xalq tilida cho'ntak yo'llar deb nomlanuvchi o'ngga harakatlanuvchi yo'llar ochilgani sababli vaqt tejaladi, soatlab tirbandliklar oldi olinadi. Shu bilan birga haydovchilarga qulaylik yaratish va tirbandlikni oldini olish maqsadida Namangan shahrining eng serqatnov 4 ta ko'chalarida bir tomonlama yo'l harakati yo'lga qo'yildi. Bu qanchalik haydovchilarga qulaylik yoki noqulaylik tug'dirganini hozir o'rganamiz. Tirbandliklar kamaydi. Vaqtdancha yaxshi bo'ldi. Bir tomonlama ketishimiz zo'r. Kenglik, lekin u tomondan aylanib kelishimiz odamlarga noqulay bo'ldi. Oldin yursak rosa qiyin bo'lar edi. Bitta svetoforga yetib kelguncha 3 marta hali 4 marta o'tkazib yuborishga to'g'ri kelar edi. Shuningdek, shaharning 6 ta joyiga piyodalar tomonidan boshqariluvchi svetoforlar o'rnatildi. Bu fuqarolarga yo'ldan o'tish uchun qulay imkoniyat beradi. Afsuski, yetarlicha sharoitlarga qaramay, piyodalarning o'z hayotlarini xavf ostiga qo'yayotganlarga guvoh bo'ldik. Yer osti yo'llari o'tish joylari qolib, belgilanmagan xavfli yo'llarni kesib o'tayotganlari achinarli holat. Albatta, olib borilayotgan islohotlar inson va uning hayoti uchun xizmat qilishi zarur. Qachonki biz ulardan to'g'ri foydalansak, yo'l qoidalariga qat'iy amal qilsakgina bevaqt o'limlar va avtoavariyalar oldi olinadi.